8-ci mart ayyomi bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Rahbariyat nomidan Davlat soliq qo'mitasi raisi, Davlat soliq boshqarma boshlig'i nomidan va xohlagi mashi Davlat soliq inspeksiyasi Chilonzor tumani kollektivi nomidan 4-chi sektor rahbariyat nomidan sizni chin qalbimizdan tabriklaymiz. Поздравляем вас с праздником, с 8 марта. Сіз байрам білен бір табырлап, көңіліңіз көтеріп кетелетіп келдік.